Assalomu alaykum. Chidab sabr qil fut eshitadi. Aka bitta burger bilan lavash dostavka qilib yuboring. Yarim ob yurtma qilasiz? Yo'q, bo'ldi shu. Yaxshilab o'ylab ko'rishingiz uchun 1 daqiqa vaqt beraman. Aytganim yuboring, aka boshqa ishim kerak emas. Bizdan birinchi marta zakaz qilyapsizmi? Bundan oldin ham zakaz qilganmisiz? Esimda yo'q. Qayerga yuborish kerak? Mikrorayon 13-chi dom. Ism sharifingiz? Oybek Qayumov Otabek o'g'li. Nechinchi yilsiz? 2001 yil 19 iyunda Samarqand shahrida tug'ilganman. Bo'yingiz va vazningiz necha? Vaznim 110, bo'yim 176. Ko'rish va eshitish qobiliyatingiz qanaqa? Yo'q, yaxshi, ko'zim yaxshi. Nimalarga qiziqasiz? Futbolga qiziqaman. Mahallangizdan bitta spravka olasiz. Maktabda qanaqa o'qiganingiz haqida xarakteristika olib kelasiz. Qon topshirasiz. Davleniya o'lchatasiz. Garmonga topshirishingiz kerak. Tug'ilgan paytingiz, bo'yingiz va vazningiz necha bo'lgan? Uyingizdagilardan so'rab ko'ring. Bobo buvingizlar qanaqa tanishganlar haqida ma'lumot kerak. Aka, hammasi tayyor. Buyurtmangiz qabul qilindi. Bugun oshpazimiz ishga chiqmagan ekan. Ertaga chiqsa, maslahatlashib javobni aytamiz. Chidab sabr qil, foodni tanlaganingiz uchun rahmat.